2,000 years later. Hello YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan men o'sha Veko Minecraft, Zeus Minecraft va Jenny Minecraft do'stlar. Bugungi videomizda Minecraftda hammanglar bilgan o'sha mashhur dahshatli Herobrine bilan Survivalning 10 kunligini olamiz bolalar. Agar sizlarga Herobrine bilan Survival qiziq bo'lsa, biz videoni boshladik. Mana u уже крыса mana. Daylarni yoqib qo'y. Xullas, ehtiyot bo'lib o'ynayverishimiz kerak bolalar. Shovdang yoqib qo'y. Tasavvur qilsanmi mana suvni ustida qishloq atrofing to'la cherry grove. Da bolalar, biz bu sidni yozdik. Atrofimiz tog' bilan o'ralgan va tog'lar ustida cherry grove, ya'ni nima deydi, pushti daraxtlar. Bu sidni topish uchun 1000 tadan oshishi kerak просмотр va 50 tadan ko'p layk yig'ilishi kerak bolalar. O'shanda men buni o'zimni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimga havola video описание sida. Herobrine уже ishini boshladi. Da, boshlaydi u крыса, kutib o'tirmaydi. Man qishloqini hozir ko'rsang, Ha, shok tushib qoldi. Yotib qaytadan aylantirib yubordi bechora qishloqini. Da. Крыса. So'rashinglar Voy, mumkin mana, bolalar. mana, Nezerit qilichi bor. Nezerit qilich? Urib bo'lmayapti. Voy, voy, voy. E, qochingni. Ikkita nezerit qilich. Ikkita qo'lda ushlaganmi? Ha. Voy, nimadir jonimga chaqdi. Mayli. Al qasos milar xalq. Eng yomoni man ovqatim ham yo'q, qornim ham itdek och, jonim ham kam. Voy, voy, voy. Tovuqga qara. Tovuqda gallyutsinatsiya bo'lyaptimi deyman a. Ima oldimdagi o'tlarni buzib tashlayapti. O, man вообще qo'rqyapman lekin. Bo'ldi bolalar, bizani 10 kunligimizni hozirdan boshlanib, tovuqqa nima bo'ldi hozir ko'z oldingizda? Siz tovuqqa o'ldirdingizmi? Ha, qornim och. Vahshiy. Давай menga ham narsa kuchaylaring, man o'sha qo'rqolmas sekin bekinib yura qolaman. Ha, bo'ldi. Давай. Axir man qiz bolaman. Hamma har xil narsalarni hal qilsin. Man daraxt, paraxt, kuchayish, muchayishlarni hal qilaman, qurol aslahalarni. Ben bo'lsa Ha, soqolingizdan o'rgaling. Nima qolsa bo'pti? Mayli, sizlar ish qilarkansan. Man Ibi, ibi, ibi. Man Akam ko'p. hazillashuvdim. Akam Man hazillashdim. ko'p. E, bachalar, meni ko'zimni ko'r qilib qo'ydi. Cho'kyapman. E, ko'zim ko'r qilib qo'ydi, cho'kib. E, jigar, ot deysan-ku. Voy, man ham tushib ketdim. E, ko'zimni ko'r qilib tashladi hozir. Серьезно. Man kartoshka parchkalarni kovlab, nima edi? Man pumpkin pie qilaman. Ha, bo'ldi, ishqilib kartoshkani kartoshka chop Kartoshkada qilmaydi pumpkin pie. Kartoshkani chopaman deb kartoshka ekib qo'ymasangiz bo'ldi. Yaxshi niyat qiling, ey. Hop, 6 ta. Yo'q, bu narsa bizga kerak emas, sassig'i. Sassiq. Xullas, 11 ta, 12 ta, 13 ta, 14 ta, 15 ta, Lekin man 16 yomon ta. qotiryapti Herobrine. 17 ta. Menda ham shu qotayotibdi. Ровно 64 ta kartoshka yig'dim. Man uni qoz qaynatib, qovurib, Zeus nima qilyapti bu yerda? Kimdir ovqat pishirsin, man qornim itdek ochib ketdi. O'sha kartoshka parchkalar qidirib. Voy, mana bu qishloqini kallasi qani? Kallasi qishloqini. Ayib qo'ydi. Kallasi uchib ketdi. Ayib qo'ydi. As kallasi yo'q. Серьезно. Ha, Ben- men rostdan kallasi Ben yo'q. Mana yeb yonimga qo'ydim. kelgan. Ben yeb qo'ydim. Topib qoldi. Xullas, aslaha olgisi kelganlar oldimga kelsin. Ben yeb qo'ydim. Jenny xola, bu yoqqa keling. Kampir bo'yotibsiz u, mayli, men. Qani? Ibisha, Ibicha, Qayerdan olding? Ibicha. Va bitta qishloqqa o'zini buzib tashladim. Gelin beni o'ldirib qo'ydi. Shuning uchun pista qilib yurish kerak edi. Endi battar bu. Sanaqa man unga ziyon Yo, yetkazmadim. bismillah, voy, billa suvni tagini. Bachalar, ko'rdinglarmi suvni tagi qanaqa chuqur ekan? Lekin rosa chiroyli joyi. Bir marta o'lib oldim shu E, suvda. agar rostdan ham kerak bo'lsa просмотр oshiringlar. Просмотр zo'r bo'lsa, man sizlarga undan ham zo'r seedlar topib beraman. Man YouTube'ga video qo'ymasam ham, lekin seedlar bo'yicha nomer beraman. Jenipa, Jenipa. Apcha, kirkazni berib turing. Kirka. Ha. Voy, aziz. Voy. Bu cho'chqa jinnik. Iyib. Yo ona. Ko'rdingmi? Onajonim, mehribonim, mehribonim, onajonim, o'lishni xohlamayman, meni qutqaring. Eng yomoni man o'sha hammadan uzoqdaman и qishloqdan ham uzoqda spawn bo'ldim. O Herobrine'nin işi. Бля, Herobrine molmi, ko'zimni ko'rib qo'yyapti bu cho'chqa. Çıkar değil. Tilim qursin, tilim qursin mani. Ya bolalar, xullas mana bu yerga kirdim man. Hozir ozgina uzilishli bo'lib bu yerga kirolmay qoldim. Xo'sh. Apcha, apcha kirkez berib turing. Yo'q. Berib turing. Yo'qol. Yo'qol, nima qilsin? Duo qilaman, bazis qochib qoladi, bering. Shuncha shirinligini qara. Herobrine chiqib ketdi o'yindan. Ben de uçtu temir Kirkani var. berib turing, omin desam. Kıskançlıktan sonra mı be? Bu Şey, Herobrine chiqib ketdi hozir apcha. kimga temir kirka bering? Yana sizlarni ham shunaqa apchi apchi deydigan mazgi kerak bormi? Apcha qayerdasiz? Apcha. Topolmaysan, yo'qol. Menda temir qilich. Zaryaddan besh. O'ta kam, o'ta kam, mani urgan, xullas o'zinglar bilasizlar. Aa, anta somonmi? Yo'q, qara, Herobrine kirmagan bo'lsa qishloqlarga nima bo'pti? Qishloqlar miyasi. Qishloqlar, qishloqlar o'zi qachon sog' bo'lgan? Qishloqqa qishloqi uy. Endi artefaktni qishloqisi yomon tushunmasin. Ha? Yo'q, yo'q, shunchaki. Ya apcha mana shu yerda ekansiz. Hapchim. E, man zerikdim desam-da hozir. Ye, Herobrine bilan zerikar ekanmi? Kimni uxlamoqchi bo'lsan? ye shakar ham shunaqa pishadi. Nima shu qishloqni ketma ket ketishini olib. Oo, aka aka ukalarmi deyman a? Yo'q, menimcha bular olimlar nimanidir o'rganishyapti. Herobrine'mi? Может быть. O'yinchilarni o'rganishayotgan bo'lsa, hozir Galim bizlar qayerda? Bitta viloyat qilib ko'ruvdim. Garim Ha. Zevs qo'lida temir qilich yuribdi-yu, ko'rmadingizmi? Ha. Sekinroq bo'ling, bola. Подписчик larni qo'rqitib yuborasan bu kulishingda. Bechalar, qaysi Nima bor? Yo'qol. Ye ye ye. Uzr, hazillashdim. Demayapti. Hazillashuvdim. Ya non. Shu ishi uchun qani iloho amin. Alloh. Iloho, Temir qilichni beraman, temir qilichni bilaman. iloho. O, sekinroq gapirlaring. Boshim og'rib ketdi sendan gapirishlaringga. Qani iloho amin. Zevs Minecraft o'lib ketsin. Allohu akbar. Ha, Yaxshi niyat Voy. qilaylik. Voy, mana qishloqchani. Qachon hali spawn urib bo'lib yetmagan. E Zevs haqiqatda o'lib qoldi. qoldi? Voy xudo. Baxt keldi. Yo bolalar, mana bu kanyonni qaranglar-da. Baxt keldi. Ne xarablik kirmayapti? Sen daylarni yoqib turasiz? Baxt keldi. Baxt keldi. san. Yo'q, xudaylar. Baxt keldi san Viko. Ha, nol ku yasha. Yo, mana Baxtli. mana mana anaqani qara. To'xta. Nima? Pista qil. Mana suv tagiga qara. Shunaqa ham Qashliq. katta joy bo'lishi mumkinmi? Endi sizni miyangizga keladi. Uchgacha sanayman. Mana Kanalimga obuna bo'lgan bo'lsangiz sakrayman. 3 2 1. Sakraysiz o'ldiraman yana. Voy belim. Belimda grijam bor edi. Iltimos, bu kulishinglarda подписчик Oy ey belim. Oy jonim dedi. E bo'pti, men uxlama o'zimga. Yo'q, lekin tog' orasida, suvni ustida qishloq вообще zo'r edi. E bolalar. Короче, biz bunaqa yurishimiz bo'lmaydi. Ha. Men mana bitta spam bo'lgan joyimizni yorrog'idan suvni tagidan anaqa quraman bunker. Kim rozi, kim norozi? Men roziman akamga qur. E. Vikoga yordamlashaman. Menga вообще farqi yo'q, qururlaring. Meni grijam bor shu uchun qurib kelmay qoldi. Yosh bolada grij nima qilsin? Men qayerda yosh bolaman, 14 ga kirganman. I 15 sanu U keyin sendan yaxshiroq informatsiya biladi ya. Hayır. Voy. Man nima gunohim bor? Opa, qani duo qiling bitta shu Zevs o'lsin. Ben urmadım bunu. O'chirlaring. Duo qilingchi, o'lib qolar balki. Qaralaring, ma'nosiz mazmunsiz gapirdim-da hozir. Yo, duo qiling, bitta duo qiling. Amin, Allohu akbar. Yo, Zevs o'lib ketsin deb duo qiling. Voy, unaqa dema. Bo'pti, Zevs Minecraftda o'lib qolsa hozir deng. Zevs Minecraftda o'lib qolsin. Realda o'lsin. O'lib qoldi. Hali umrim yetib bo'ldi. Bechara bacha. Короче, shom ana Xerabri o'yinga kirmasdan oldin uxlab yuborish kerak, bo'lmasa kechasi uxlashga qo'ymaydi. Hamma o'ziga kravat olsa, Bolalar. tezroq uxlash kerak, tezlashinglar, hozir Xerabri kirib qolsa uxlashga qo'ymaydi keyin. Jigar. Qalaysan? Pastingga qara. Pastda nima bor? Tepada ekanman. Ay, yo'q, pastda ekanman. Xerabri kirdi ana, aytdim maslaga tezroq uxlaylik deb. Bo'ldi, endi uxlamaymiz. Nega? Xerabri uxlagan qo'ymaydi mana. Hozir yotdim man. Va abjag'imni chiqarib tashlash kerak edi. Lekin chiqarib tashlamadi. Bo'ldi, davay, men kirdim. Uxlayman. Yotinglar tezroq. Hozir mana shu ovqat yeb oling. Yotay. Ben ovqat yeyishga qo'ysalar qornim och. Yotish. Tezroq yot. Xerabri oldimda tezroq yot. Yotdim. Sleep it. Bo'ldi. Meni ham turg'izib yubordi. Zevs turg'izordi. Eng yomoni meni tepamda turibdi. Короче, men hozir o'zimga non yasab oldim. Eshigimni kim ochdi? Короче, tezroq yotmasang. Короче, bolalar, ko'ryapsizlar qanaqa horror atmosfera bo'lyapti. Shu horror atmosfera uchun ham kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Avaz tezroq uxla. Hozir yana paydo bo'lsam buni so'rga atib yiqilaman. U sani yoki qiladi. Voy xudomni qo'rqinchliligini tepamda turibdi. Uxla tezroq. Uxlamayapman. Uxla. Uxladi. Ay, uxlaganim yarimta jonim qoldi. To'laydi jonim. Ne bu bunaqa horror? Voy voy voy. Xerabrini duo qilib kerak. Issiq sovuq qo'ramsan bolalar. Bo'ldi Oh my god, nima bo'pti? O'zim uxlayman, qo'rqyapman. Qurma, qurma, Rekera videosini ko'rmaganmisan? O'shini yoqib yuboradi, keyin yurasan yig'lab. Bu dunyoda nimani xato qildim deb. Tikraysi, o'sha uchidan toshdan qulaman. Qishloqini o'ldirdi ana Aziz orqangda. Ana orqangda Aziz tana to'shab turibdi. Onaginalaringni seni bu yoqqa kel. Ukam, temir, sanda zezini Voy. Magik. Iye. Sehr qilib o'ldirdi. Keling aka 5 olib qo'ying. Yaxshi uxlaganimiz endi. Keling aka 5 olib qo'yamiz. Keling, keling. Iye, iye, duo qilaman, hozir o'lib ketasiz. Sekinroq gapiringlar, boshim og'riyapti. Xerabrin meni quvuradimi? Mana Xerabrin bo'lishi bilaman. Biroq hozir aka, Men hojatxonaga borib kelay. hozir men bu Qo'rqmanglar, men hech narsa qilmoqchi emasman. Kaklasman. Voy, meni o'ldiryapti bolalar. Ne qanday qorong'i. Aziz qorong'ida. Mani vazifam topish. Mana maraz. Mana maraz. Mana shu, mana maraz. Bolalar marazli qilamiz hozir. Bismillah. Kallaga san. Voy, men qishloqni urib olmayapti, o'lib qoldi. Kim bu? Mani to'qayib yurgan Xerabi. Voy, voy, voy. Uchirib yubordi. Qilichim bilan bitta urdim, uchirib yubordi. Assalomu alaykum, Xerabri aka. Besholik. Hozir desert qilich olamiz. Aziz yana o'ldirib yubordi. Mani kim? O'lay edim. Var edim. Senda ham hozir ani yorug' qorong'i bo'ldimi? Mana bu kilisa bana o'ldirib yubordi Xerabri dedim. Ya tigrisi. Men qop-qoraski. Qop-qora Xerabrini ko'rsalar, urmanglar, men u manman. Xerabrin jinnini o'ldirdi. Qayerda sen edingmi? Qanaqa mani jinnimsiz? Beko seni o'ldirdi chiqdi-ku. Voy. Nik o'zgartirish esdan chiqibdi-yu. Uzr, ko'nglingizga olmang. Havas hammasan. Ha, manman. Urib yuboraman aytib qo'y. O'zi boya anaqa Zeus ham Xerabrin skinini qo'yib qo'rqitib jinnini bir deb o'lib qoldi shu bilan Zeus. O'zi meni ham urmadilar, yaxshi ham bo'lmasa. Urmoqchi edi. Xerabrin qarar rahmat. O, ana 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 Xerabrin ana ana. Biz jamoa bo'lib Xerabrinni o'ldirishimiz kerak, bir-birimizni emas. E'tiqodli bo'laylik. Yo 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 yo. Bo'ldi, men Xerabrin urib bo'lmaydi. Molni kallasiga nima qildi? Mol sani kallang qani? Men yeb qo'ydim. Birga turaylik-da. Sen boya meni o'ldiruvding a? Voy jon. Qasos ularsiz qilmay turaylik. Ana bitta fermani oldi ko'rdim hozir. Molni kallasi qani? Men qishloqni kallasi qani qizim? Men yeb qo'ydim. Ikkalasini ham boshini. Kelsang o'ldiraman. Hello. Kamsahamnida, kamsahamnida. Oldingizdan o'tib ketmoqchiman. Ni hao. Annyeonghaseyo. Si? E bo'ldi. Kim menga bunga qurishib oladi? Hammas. Mani grijam bor. Ya ko'rdim. Voy bolalar, shunaqa horror atmosfera bo'ladimi? Endi bir kun yashadik-ku. E kimdir menga qursa? Bo'l bolalar, 10 minutlik videomiz уже 10 minutlik bo'pti bolalar. Shuning uchun bo'l bolalar, kanalga obuna bo'linglar, xayr, sog', salomat bo'linglar. Bugungi videomiz tugadi. Ikkinchi qismni kutib qolinglar. Tugatmaymiz videoni. Negr, negr Herobrine bot bo'ling.